Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Dunyoda 11 yildan beri OLED televizorlari bo'yicha birinchilikni bermayotgan LG brendining 55 talik C-Tor modelli televizorimiz haqida gaplashamiz va ushbu televizorimizni qulayligi, funksiyalari va boshqa televizorlardan qanday afzalliklari bor, shu haqida batafsil ma'lumot beramiz va video boshidan bitta like bosishni unutmanglar. Va mana asosiy dizayniga keladigan bo'lsak, mana qo'limizdagi telefon bilan solishtirganimizda mana ko'rib turibsizlar. Telefondan ham ingichka turibdi. Mana orqalaridagi dizayniga alohida baho berib qo'yasizlar. Matviy, toshga o'xshatib qilingan va qo'shimcha funksiyalarga keladigan bo'lsak, ushbu televizorimiz sun'iy intellektga asoslangan bo'lib, Alpha 9 7-pokoleniyali protsessor bilan jihozlangan va ushbu protsessor sizga ko'rayotgan tasviringizni reallikka yetkazib beradi. Sun'iy intellekt ishlashini 1,5% ga tezlashtirib, 4,5% ga tasvirni kuchaytirib va asosiysi 2,2% ga tezroq ishlashini ta'minlab beradi. Va bu televizorimiz xona tuzilishi va yorug'ligiga qarab turib, sun'iy intellekt orqali tasvir ovozini mukammal darajada yetkazib beradi. Ovoz akustika sistemasi xonadagi predmet va siz o'tirgan joyga qarab ovozni kuchaytirib, tiniq va aniq yetkazib berishini ta'minlab beradi. Va AI Noise Reduction va AI Super Resolution ko'rayotgan tasviringizni tiniqlashtirib, ortiqcha shum va xiraliklarni yo'qotib beradi. Va OLED televizor bo'lishiga qaramasdan Brightness Buster texnologiyasi tasvirni 30% gacha yorqin yetkazib beradi. Va OLED televizorlarda asosiy fishkasi qora rangni haqiqiy yetkazib berishda bo'lib, ko'rayotgan tasviringizda qora joylar chiqadigan bo'lsa, podsvetkalari 100% o'chadi. Va ovoz sistemalariga keladigan bo'lsak, Dolby Vision va Film Maker Mode funksiyalari ko'rayotgan kinoingizni xuddi real hayotda ko'rayotgandek his beradi. Dolby Atmos bo'lsa, ovozni 3D formatda yetkazib beradi. Ushbu televizorimiz 120 Hz li bo'lib, AMD va Nvidia texnologiyalari orqali qatimasdan va suvashtirmasdan o'yin o'ynash imkonini beradi. Ushbu televizorimizda pultlariga keladigan bo'lsak, Magic Remote va sichqon chaqirib ishlasangiz ham bo'ladi va голосовой управлениялarigacha bor. Va ushbu televizorimizga LG brend tomonidan ofitsial 1 yil kafolat beriladi. Va qolaversa sizga televizorimizdagi Webos tizimini har 5 yilda yangilab berish imkoniyati bor va bu sizga qanaqa bo'ladi? Bu televizorimizdan keyingi chiqayotgan pokoleniyalar, yangi qo'shilayotgan ilovalar va yangiliklaringiz sizlar televizorlaringizga ham ulashib beriladi. Va narxiga keladigan bo'lsak, ushbu televizorimizning narxini siz mijozlaringiz uchun $1170, ya'ni 15.150 ming so'm qilib beramiz. Video obzorimiz yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmalarini bosishni unutmanglar. Shunaqa premium segmentdagi televizor va kinoni xush ko'ruvchi yaqinlaringizga jo'natib qo'yinglar.